Soatni qara, yangi. Yo, omadsizlik ham jonga tegdi. Uzr, Ziyod. Ey, xijolat bo'lma. Ustaga ko'rsatamiz. Nima dedik? Ustaga ko'rsatamiz. Давай usta bo'lamiz. Давай usta bo'lamiz. Ishni qayerdan olamiz? Ish qayerdan olamiz? Da jonim, bolalar bilan Sibirda kofe ichib, biznes plan tuzatuvdi dedi. Mardikor bozorga chiqamiz. Sendan o'zga ana. San to'rttaliging. Yakilaring ish bor. Ana. Assalomu alaykum. Xullas, ish bor. Nima ish bor, aka? Faqat og'irroq ishda. Qilamiz. Kamroq to'layman de. Qancha? 80 ming. Kinolarda ko'rganman. Hozir bu muhtoj odam qidiryapti. Bizani sinamoqchi. Uyga borsa, ish qildirmaydi, ko'p pul berib yuboradi. Да, to'g'ri. Давай. Go, go. Давай, давай. Bitirlaring. Xullas, mana shu uy, mana kanalizatsiya, ertalabgacha bitirlaring, хорошо? Ey, ertalabgacha deyaptilar. Ishonlaring, bizani yaxshilab sinayapti hozir. Agar ertalabgacha ish qilaveraylik, kamida bitta BYDni pulini olib ketamiz. Ha, to'g'ri. Qaysi biri? Ey, o'zing keldingmi? Ha. Bolalar, odam to'kilsa, boshdan oyoq ko'zini oldidan hayot o'tib ketar ekan, ha? Ha, shunaqa. Mana asrab olgan ekan. Asir, ha? Sani qizing bilan 3 yil oldin Samad sevishgan. E, sen buni bilarding-ku. Esingdan chiqmadi. Yo'q, просто aytgim keldi. Pul berdimi? Yo'q. Bola, bu yoqqa yurlaring-da. Nima degandim? Pul beradi, ketdi. Mana shu шлакоблок-ku, ukajonlarim. Ichkariga tashib yuborish kerak. Ha? Давайте. Nima deyaptilar? Ishonlaring, нормальный sinayaptilar borib. Yaxshigina summa olib chiqib ketamiz. Go, kiraylik. Ha, to'g'rilab. Aka, biza bo'ldik. Bo'ldilaringmi? Ha. Voy, qanday yaxshi. Nima degandim? Ha, qatga qo'yuvdim ha buni. Ha! Ana! Men bu sanlarni ish haqlaring. Salomat bo'llaring. Yo, voy, voy. Sanlar bilan nechi pulga kelishuvdik? 80 ming. 20 ming сдачи bermadinglar-ku. Ha, beringlar. Katta pul beradi, katta pul beradi deysa, ey, 20 ming so'm сдача sini ham so'rab oldi-yu. E, qo'yaverlaring. Зато 100 minglik bo'lib oldik-ku. Ha, u narsa ber pul. Yo, menda emas pul. Pul ber. Manda ham emas. Aslidami? Qancha tashlash kerak edi, jonim? O. Pul qani? Allo? Rahmat, jonim, tushdi. Soatni qara, yangi. Yo, omadsizlik ham jonga tegdi. Uzr, Ziyod. Ey, xijolat bo'lma. Ustaga ko'rsatamiz. Nima dedik? Ustaga ko'rsatamiz. Давай usta bo'lamiz. Давай usta bo'lamiz. Ishni qayerdan olamiz? Ish qayerdan olamiz? Da jonim, bolalar bilan Sibirda kofe ichib, biznes plan tuzatuvdi dedi. Mardikor bozorga chiqamiz.